el tinchligini saqlamoqqa joni fido. Dov yurak xalq posponlardan ibrat oling. Chin yurakdan haqlariga aylab duo. Fidokorni qo'llash uchun uyda qoling. Kecha kunduz neligini bilmayotgan, oq xalatda o'z postidan jilmayotgan, el xizmatini zarra minnat qilmayotgan shifokorni qo'llash uchun uyda qoling. Olisda ham o'quvchisin o'ylar ustoz. Bu oynayi jahonlardan bo'ylar ustoz. Farzandini nurli yo'lga yo'llar ustoz. Ziyokorni qo'llash uchun uyda qoling. Virus qoyil qolsin xalqim toqatiga. Bekorlarni soldim desin rohatiga. El duosi jilov bo'lsin ofatiga. Xudo yorni qo'llash uchun uyda qoling. Barchamiz bir xil mas'ul vaziyatda. Qoldirmaylik hech bir jonni aziyatda. Xalqi muhtob aylar sizga xush niyatda. Xudo yorni qo'llash uchun uyda qoling.